Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda mobilni telefonimiz orqali internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan bomba bir dasturni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman do'stlar. Bu dastur haqida oldin ham kanalimizda video chiqqan. U bilan tanish bo'lmasanglar, rolik ostida mana shu kommentariyada qoldiraman to'liq videosini. Qanaq qilib ko'chirish, qanaq qilib ro'yxatdan o'tish hammasi to'liq ko'rsatilgan. O'shani ko'rib bemalol o'zingizlar ro'yxatdan o'tib ishni boshlashingizlar mumkin bo'ladi. Qisqacha aytib o'taman, dasturdan ro'yxatdan o'tganimizdan keyin bizdan talab qilinadigan narsa har soatda bir marta kirib, mana bu joyda next holy claim in deb qo'yibdi-ku mana. 53 minut ko'rsatilgan menda, men yig'gandim uni. Ustiga bir marta bossasizlar, ana unaqa joy chiqadi. Claim bossasizlar, sonlar chiqadi. Xullas videoda to'liq ko'rsatilgan ekanlar. Bunda nimagadir men yig'ib yuboribman, men aqlsiz, uzr, ming bor uzr. Keyin bu birinchi usul. Birinchi usuli, ya'ni Litecoin yig'ish mumkin bo'lgan birinchi usul do'sti. Ikkinchi bo'limi, mana bonus claim available deb qo'yibdi. Mana shu joyga ham kirib yig'sa bo'ladi. Mana ko'ryapsizlar. Get reward bosamiz va bu yerda reklama chiqadi. E'tibor beringlar. Mana shu reklamani 30 soniya adashmasam ko'rishimiz kerak bo'ladi. Reklama tugagandan keyin esa bu yerda mana shu joyda hozir ko'rasizlar nima chiqishini. E'tibor beringlar do'stlar. Claim reward tugmasi chiqdi. Ya'ni reklamani ko'rib bo'lganimizdan keyin mana shunaqa tugma chiqadi. Bosamiz ustiga bir marta va e'tibor beringlar. O'zi randomli tarzda bizga beriladigan mana Litoshini, ya'ni Litecoin'ni aniqladi. Continue bosamiz. Всё, hisobimizga tushdi. Yana shu ishni qaytarib, yana Litecoin ishlashimiz mumkin bo'ladi. Bu ikkinchi bo'lim bo'lsa. Shunaqa. Keyin Offer Walls degan bo'lim bor bu yerda. Bu yerda zadaniyalari ham bor, turli tuman zadaniyalari. Ya'ni zadaniyalarni bajarganimiz uchun ham bizga Litecoin to'lanadi bo'lsa. Zadaniyalar qanaqa? Masalan, mana o'yinlarni o'rnatish, qanaqadir mana ko'ryapsizlar, o'yinlarni o'rnatish va birinchi zalni chiqqanimiz uchun mana o'yinni o'rnatib 2750 litoshi berilar ekan bo'lsa. Keyin bu yerda yana bitta mana shunaqa zadaniya, bu ham shu o'yinni mobil telefonimizga o'rnatish va birinchi zalni tugatadigan bo'lsak yana 110 litoshi qo'shib berilar ekan bo'lsa. 6000 litoshi to'lanadi mana 2000 litoshi. Hammasi do'stlar zadaniya bajarish bilan to'lanadi do'stlar. Zadaniya bajarsak mana, ya'ni mana shu dasturni o'rnatsak telefonimizga shuncha ishlashimiz mumkin bo'ladi. Zadaniyalar tikilib yotibdi do'stlar bu yerda Playtime Offer Walls'da. Keyin ad game'da bormi yo'qmi bilmayman. Menimcha bunday ham bo'lishi kerak. Faqat ko'proq vaqt zagruzka qiladi uni, mana ko'ryapsizlar. Bu yerda ham zadaniyalar mavjud, mana e'tibor beringlar. 135 ming litoshi berar ekan mana Lords Mobile o'rnatganimiz uchun, Candy Rush o'rnatganimiz uchun 21-chi zalni zalgacha o'ynashimiz kerak bo'lar ekan. 21-chi zalni tugatganimizdan keyin mana 8250 litoshi berilar ekan do'stlar. Bu yerda ham ko'p zadaniyalar do'stlar. Xohlovchilar bo'lsa shu zadaniyalarni ham ishlab bemalol saytda chotki Litecoin litoshi ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Litoshi bu saytning Litecoinning tangalari desa ham bo'ladi, kichraytirilgan summasi. Saytdan pul chiqarib olish kontrol panel degan joyga kiradigan bo'lsak, e'tibor beringlar. Har haftada bir marta pul chiqarish o'zi avtomatik tarzda amalga oshiriladi. Ya'ni ro'yxatdan o'tib o'tgan paytingizda yozgan Litecoin kashlogingizga o'zi avtomatik tarzda to'laydi do'stlar. Ya'ni biz hech qanaqa knopka tugma bosib yurishimiz shart emas. Bizdan talab qilinadigan narsa dasturga kirib, har soatda bonuslarni yig'ib, zadaniyalarni bajarib Litecoin ishlashdi do'stlar. O'zi avtomatik tarzda to'laydi. Keyin bu yerda referralni programma ham mavjud, ya'ni referrals degan joyga kiradigan bo'lsak, bu yerda mana. Mana shu joydan mana referralni silkangizni topishingiz mumkin. Shu silka orqali dasturga odamlarni taklif qilib, yanada ko'proq daromad olishingiz mumkin bo'ladi. 10% dan to'laydi. Mana, ya'ni masalan, sizni taklif qilgan odam dasturda
1000 litoshi ishlasa, sizga avtomatik tarzda 10 litoshi tashlab beriladi. Uni cho'ntagidan olib sizga bermaydi, sayt o'z cho'ntagidan to'laydi. Shu SLdan chiqmasin do'stlar. Shunaqa. Dastur bomba vabshe, juda ham ko'pdan beri ishlab to'lab kelayotgan dasturlardan biri hisoblanadi. Mana menga referralni tushdi. 100% to'laydi. Dasturni barchangizga tavsiya etib qolardim do'stlar. Shuning bilan bugungi hozirgi qisqacha roligimizni yakunlaymiz. Yuqoridagi dasturni ko'chirib olinglar va dastur to'g'risida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat.